Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun Muallim Soniy kitobidan 5-darsimizdan davom etamiz. Avvalgi darsimizda ta, nun harflarini o'tgan edik. Bugungi darsimizda ya, ba harflaridan davom etamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير يا حرف يا حرفنين تلفظ أوزبك تلدagi ي تاوشي سنگاردر mana bu yerda Ya harfini qanday chiqayotganini ko'rsatib turibdi. Ya harfi tilimizning o'rtasi tepadagi tonglagimizga tegmagan holatda, tilimizning uchi pastdagi ikki tishimizga tekkan holatda chiqadi ekan. Ya. Ya. Davom etamiz. Ya harfini yolg'iz ko'rinish holati. Bu boshida ko'rinish holati, bu o'rtada ko'rinish holati va mana bu oxirida ko'rinish holati. Ya harfiga o'xshash harflar bor, ya'ni boshida, o'rtada kelish holatiga o'xshaydigan harflar. Lekin biz harflarni nuqtasiga e'tibor berib, nuqtasidan ajratishga harakat qilamiz. Masalan, ta harfini nuqtasi ikkita bo'ladi, tepada bo'ladi. Lekin ya harfining nuqtasi ham ikkita, lekin pastda bo'ladi. Davom etamiz. Ya, yi, yu. Ay, aymu, zaytu, maytu, ro'yu, romyu, yaman, maryam. Mayzar, mayman, ayman, amroyni, zaytayni, aymayni, maytayni. Davom etamiz. Ba. Ba harfining talaffuzi o'zbek tilidagi b tovushi kabidir. Ba. Rasmda ba harfini qanday chiqayotganini ko'rsatib turibdi. Ba harfi ikki labimiz orasidan chiqadi ekan. Ba harfini o'zi yolg'iz ko'rinish holati. Ba harfini nuqtasi bitta va pastda bo'ladi ekan. O'xshash harflar deganimda, mana boshida, o'rtada kelish joylari o'xshab ketadi. Masalan, nun harfi ham shunga o'xshash yoziladi. Nun harfini nuqtasi tepada bitta bo'ladi, ba harfini nuqtasi bitta pastda bo'ladi. Iloji boricha nuqtalariga qarab harflarni ajratishga harakat qilamiz. O'qiymiz. Ba, bi, bu. Ab, ibnu, bintu, baytu. Baynu, roybu. Zaynab, barbar, bayram, abram, minbar, biamroyni, bibaytay. Ni, min baray ni, zay nabay ni. Bugungi darsimiz mana bu yergacha edi. Inshaalloh keyingi darsda keyingi harflardan davom etamiz. Allohga omonat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.